Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizda yangilik. Xudo xolasa bundan buyog'iga ustalarni o'zlarining nomeri bilan o'zlaridan to'liq narxlarni bilib, xudo xolasa sizlarga ulashib boramiz. Mana usta Abduhalil ukamiz. Bu modelimiz Eron model. Aha. Narxini siz obunachilaringizga Birinchi razmerini ayting. Birinchi razmeri 3.40 ga 2.40. Ikkita tumbasi bor, uchta yostig'i bor. Aha. Mana Mexanizmli, ha? Hammasi. Monospinkalar hamma chasi turiladi, shunaqa Bo'ldi. bo'lib, kengayadi. Xo'p, stollar ham ikkitali ekan, ha? Stollar ham ena bo'ladi. Aha. Noshkalari yong'oq. 100% yong'oqli bo'lgan xolasa. Narxchi? Narxini siz obunachilaringizga 8,5 million qilib beramiz. Yo'q, kelishtirib aytasiz endi. Siz obunachilaringizga 200 ming so'm tushib beramiz. Bo'ldi, ana. Xudo xolasa bizni hurmatimiz 8 million 300 ming stoli bilan birga, ha? Stoli bilan birga. Bunimizchi? Buni razmeri nechi? Buni razmeri 4.40 ga 2.40 bo'ladi. Buni qo'llari chiqadigan bo'ladi. Aha. Mexanizm. Go'zal. Spinkalari suriladi buniki ham hammasi. Narxichi? Narxi buni jurnalist stoli bilan 10 millionga qilib beramiz oxiri. Kamaytirasizmi? Siz obunachilaringizga yana 500 ming so'm o'tib beramiz. 9,5 million so'm, xudo xohlasa aytaverasizlar. Yana bitta eng katta razmerimiz bor aka. Xo'p, hozir ham qilmaymiz mana. Bitta primoy singari. Go'zal chiqibdi, oyoqlari hamchi. Haqiqiy polvon. Razmeri ham 4.40 ga 2.40. Jurnalist stollari ham 2.75 ga 80. Mana noshkalarini hamma mebelniki shunaqa bo'lgan. Mana. Go'zal, o'ta go'zal. Bu ham mana mexanizmli. Spinkalari ham kengayadi. Hamma chasi suriladi. Narxichi? Narxini buni siz obunachilaringizga 9 million qilib beramiz. Kamaytiring stol arzonroq stol ekan, kamini qilib berasiz ozgina yana. Bo'ldi, telefon qilishsa Ha, kamini bo'ldi. qilib beramiz. Telefon raqamini aytib keting jonli. Telefon raqamimiz 99 647 10 10. Xo'p. Bunisi bu kichikroq razmer. 3.40 ga 2.40 bo'ladi. Aha. Jurnalist stollari hozir yo'q. Qo'shib beramiz lekin. Mana qo'llar ochiladi. Spinkalari ham. Spalni bo'lib qolaverar ekan, ha? Spalni bo'laveradi. Bir kishi bemalol yotadi. Narxichi? Buni narxini 7 million qilib beramiz. Stolsiz. Stolsiz. Stolini tanlasa qo'shib beraveramiz. Hop, bu stolni qo'shib bersangiz necha bo'ladi? 8 million bo'lib qoladi. Yaxshi. Bu karishmeli rangi ekan, ha? Bu kashmir. Bu buni rasvetkasi. Bu rasvetkasi ko'p. Bo'ldi. Sizlar bilan Bemalol aloqaga chiqishaveradi. Xudo xolasa Abduhalil usta o'zi usta, xudo xolasa. Inshaalloh aloqaga chiqaverasizlar. Obuna bo'lish, like bosish esdan chiqmasin, xudo xolasa. Shunaqa jonli videolar qilib turamiz, xudo xolasa sizlar uchun. Bundan keyin to'xtamaymiz. Xudo xolasa. Rahmat hammaga.